Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va tinglovchilar. Men Toshkent Ergachev qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti elektr ta'minoti va qayta tiklanish energiya manbalari kafedrasi dotsenti Toshpo'latov Nusratulla Kelmanovich sizlarga elektr ta'minot tizimini loyihalashdan 1 va 3 fazali iste'molchilarni loyihalash uchun yuklamani hisoblash mavzusidagi ma'ruza darsini o'taman. Ma'ruzamizda quyidagi mavzular rejalashtirilgan. Bir fazali va 3 fazali iste'molchilar haqidagi umumiy ma'lumotlar, bir fazali iste'molchilar loyihalash uchun yuklamasini hisoblash, 3 fazali iste'molchilar loyihalash hisobi haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib chiqamiz. Biz bilamizki, demak, o'sha elektr tizimlarida bir fazali iste'molchilar deganimiz albatta 3 fazali deydiganimiz, demak, A, B, C fazasi hamda 0, demak, tarmoqdan ta'minlanuvchi tarmoqlar haqida gap boradi. Endi bir fazali iste'molchilar deydigan bo'lsak, demak, bitta fazasi A faza bilan 0 orasidan yoki B faza bilan 0 orasida yoki C faza bilan 0 orasida, demak, ulanuvchi iste'molchilar haqida, demak, tushunchaga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Albatta, bir fazali iste'molchilarga mana masalan biz bilamizki, xonadonlarimizda ishlatiladigan mana masalan qandaydir o'sha jihozlar, mana masalan blenderlar deyishimiz mumkin yoki o'sha elektr isitgichlar bo'lishi mumkin, elektr dazmollar bo'lishi mumkin, mikroto'lqinli pechlar bo'lishi mumkin. Yana bir qancha mana qurilmalar rasmlarini keltirganmiz. Ular bemalol bulardan, demak, o'sha bir fazali iste'molchilarni nima ekanligini bilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Men o'ylaymanki, ularga katta e'tibor bermasak ham bo'ladi. Demak, siz uni taniysiz, bilasiz, demak, kundalik holatda ishlatyapsiz. Yoki mana bu yerda ham xuddi shunaqa, mana masalan qandaydir suv isitgichlar bo'lishi mumkin yoki shamollatish qurilmalari bo'lishi mumkin. Mana isitish qurilmalari bo'lishi mumkin. Qandaydir bu hosil qiladigan, sovutadigan qurilmalar yoki o'sha changni tozalaydigan qurilmalar va hokazo bir qancha qurilmalardan biz foydalanamiz. Albatta, bular o'sha elektr tizimlar loyihalashda, demak, o'sha yangidan quriladigan obyektlarimiz mana shunaqa yangi narsalar bilan albatta jihozlanadi. Mana hozir borgan sari, demak, o'sha aholimiz tomonidan, demak, mana shunaqa yangi qurilmalar bilan, yangi jihozlar bilan, demak, o'sha jihozlanish avj olib ketdi. Nega deganda, biz turmushimizni oson bo'lishini xohlaymiz. Turmushimizni, demak, ko'pchilik o'sha holatlarda ishni osonlashtirgan qurilmalardan foydalanishga katta e'tibor beramiz. Bular, demak, o'sha kundalik ehtiyojimizda ishlatiladigan isitish, mana oziq-ovqat o'sha mahsulotlarni pishiradigan, sovutadigan, isitadigan va hokazo va hokazo, demak, o'sha tabiiy gaz manbalaridan ta'minlanmasa, demak, albatta elektrdan foydalangan barcha qurilmalarni misol keltirishimiz mumkin bo'ladi. Ularning hammasi, demak, o'sha bir fazali iste'molchilar ro'yxatiga hisoblanadi. Albatta, bir iste'molchilarni, demak, yuklamani hisoblashimiz uchun albatta nima qilishimiz kerak? Har bir qurilmani, masalan, xonadon uchun oladigan bo'lsak, qandaydir ma'lum bino uchun oladigan bo'lsak, o'rnatilgan quvvatini albatta e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. O'sha transformator podstansiyalardan albatta keladigan liniyalar 3 faza bo'lib keladi. Havo liniyalari orqali kelishi mumkin, kabel tarmoqlari orqali kelishi mumkin. Demak, nima bo'ladi? Albatta, o'sha bitta fazadan faza va 0 orasida ulanadi. Endi bular o'z navbatida albatta 3 fazali tizimda agar nomutanosiblik yuzaga keltirishi ham mumkin bo'ladi. Nega deganda, ular, demak, notekis yo'llashdi yoki quvvatlari bir-biridan farq qilsa, ya'ni biz bilamizki, mana masalan loyihalashda albatta biz bitta A fazadan bitta xonadonni, B fazadan ikkinchi xonadonni, C fazadan uchinchi xonadonni, demak, ta'minlaymiz va aytamizki, xonadonlar o'rtacha bir xil quvvat bilan ta'minlanadi deymiz. Lekin ming afsuski, hozir kun kelib bu holat o'zgarib ketdi. Nega? Bitta xonadonda, demak, jihozlanish juda yaxshi, ya'ni elektr qurilmalardan ko'proq foydalanadi. Nima uchun? Ikkita konditsioner bo'lishi mumkin, ikkita sovutish qurilmasi bo'lishi mumkin, ikkita muzlatgich bo'lishi mumkin yoki boshqa qurilmalar bo'lishi mumkin yoki o'sha xonadonlarning bittasida, demak, o'sha elektr pechkalardan ham ko'proq foydalanishi mumkin yoki televizorlar ko'p, kompyuterlar ko'p. Endi bunga ko'p misol keltirish mumkin. Demak, o'sha elektr, demak, o'sha maishiy xizmat asboblari, maishiy, demak, o'sha qurilmalardan ko'proq foydalansa, bitta xonadon ko'proq foydalanyapti, ikkinchisi, demak, nima bo'lyapti? Kamroq foydalanyapti. Bu narsani albatta o'sha liniyalardagi nomutanosiblikni keltirib chiqaradi. Bunga albatta e'tibor berishimiz kerak va, demak, tarmoqlarni ulashiga katta e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir ko'ryapmizki, o'sha yangidan quriladigan, masalan, obyektlar bo'ladigan bo'lsa, energiya sarfi kelajakda nima bo'lishi mumkin? Masalan, 20% ga ortishi ham mumkin yoki kamayishi mumkin. Mana masalan, hozir borgan sari o'sha elektrotexnika sanoati tomonidan biz bilamizki, demak, o'sha energiya tejamkor lampalar, energiya tejamkor qurilmalar, energiya tejamkor sovutgich, muzlatgichlar ishlab chiqaryapti. Mana masalan, eski quvvati 800 vat yoki 1 kilovatda bo'lgan, demak, o'sha muzlatgich, sovutish qurilmalari uniga, hozir ko'ryapmizki, quvvati kichikroq bo'lgan, mana masalan, muzlatgichlar yoki sovutgichlardan foydalanamiz. Hajmi shuncha yoki undan kattaroq bo'lishi mumkin, lekin sovutish texnologiyasi yangilanganligi sababli, zamonlashtirilganligi sababli, ularda demak elektr energiyasini sarfi kamayib boryapti. Yoki televizorlarni misol keltiradigan bo'lsak, xuddi shunaqa eski lampa tipidagi ishlaydigan televizorlarimiz
rəngli televizorlarımız katta quvvətdir. Mənə məsələn 600-800 watt işləyirəmiz, hazır 200-400 watt ətrafda. Demək o televizorlarımız mana plazmalı televizorlar deyimiz faydalanırıq. Yəni onlardakı o hələ lampalar örnəyə demək yarım ötkəzgicli qurmalardan faydalanıb energiya sərfi kamayıb. Lakin şu bilan bir qatarda cihazlanış qurmalarının sayı köpəyib borgansa, demək əlbəttə sərf ham artıb gəlir. Mana bu yerdə bir fazalı istehmalçılarının bunların sxemasını keltirgənmiz. Rəsmimizdə əgər etibar verədigan bolsaq, demək mana görürəmiz ki, demək bu yerdə görürəmiz ki, mana A, B, C fazalardan boy etdiyimizdə faydalanıyamız. Demək mana A fazalardan birinci istehmalçı, B fazalardan ikinci istehmalçı, C fazalardan üçüncü istehmalçı mana 0 arasında. Demək faza quşlanışı ilə 220 voltla faydalanıyam. Lakin şunda halatlar çox ki, mana məsələn oşa fazalarımızın nomutanosudu kep çıxıyapdı, yani nə bilyapdı? Bitta fazadan, iki ikta fazadan köproq istehmalçılar faydalanıyapdı, mana şu halat. Demək oşa tarmaqlarımızdaki bitta fazadaki yüklənişni artışqa alıb kelyapdı. Yüklənməni artışımız növbətdə transformatorımız albatta ikinci ulğanı yıldız sxemada ulanganlik hesabı 0 üçün yıldız sxemada ulayamız. Bu yerdə nə bilyap? Bitta fazadaki yüklənish artıb ketyapdı. Demək tarmaqdaki oşa quşlanış israfları, simlərin qızışı və hokazo və hokazo demək kutulmagan, yani salbiy holatlar ko'payib ketyapti. Buni albatta e'tibor berishimiz kerak, demak, hisob-kitoblarda buni inobatga olgan holda, demak, nima qilishimiz kerak? Mana shu ishlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'ryapmizki, hozirgi paytda mana xonadonlarimiz albatta mana bunaqa jihozlanyapti. Mana yangi zamonaviy uylar misol keltiradigan bo'lsak, albatta oldingi paytlarda bitta lampochkani eshik tepasiga qo'yib qo'yardik-da, demak, bu hovlini yoqtardi. Hozir ko'ryapsizlar, har bir o'sha hovlida mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta va hokazo bir nechta sovutish qurilmalarini hovlini ichida dekorativni chiroyli bo'lish uchun qo'yilgan yoki bo'lsa mana devorlarda mana yoritish uchun qurilmalar qo'yilgan. Albatta bular energiya o'sha nima deydi sarfini orttirib boryapti. Shu bilan bir qatorda xonadonlar ham albatta o'sha yangi demak qurilmalardan foydalanadi. Mana masalan bu eski tipdagi xonadonni misol keltiradi uchun mana bu yerda mana yoritish qurilmasi bitta uch tepada bo'lishi mumkin. Lekin boyagi nisbatan albatta energiya sarfi farq qiladi. Demak, shuning uchun har bir xonadon sifatida gapiradigan bo'lsak, mana bu xonadonimizdagi maydoni masalan 15 sotix bo'lishi mumkin yer maydoni. Lekin bu yerda xonalar soni kam, o'sha yoritish qurilmalariga ehtiyoj kamroq, demak, kamroq foydalanyapti. Demak, bu yerda energiya sarf kamroq. Lekin o'sha boyitilgan yoki ana jihozlangan xonadonlarda ko'ryapsizlarki, mana yoki mana bu tipdagi mana xonadonni misol keltirishimizga, chiroyli qurilgan mana o'sha yer maydonda, lekin bularda ham energiya sarfi boyagi birinchi xonadonlarga qaraganda kamroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun xonalar haqida gapiradigan bo'lsak, mana eski qurilish binolardan iborat bo'lgan qishloq joylar bo'lgan bo'lsa, 60% binolarda 20-25 yildan oldin qurilgan, 50 yildan bo'lishi mumkin. Demak, ulardagi o'rtacha hisoblanganda, demak, nima deymiz? 750 volt amper, demak, o'sha elektr energiyasidan foydalanadi deymiz, ya'ni quvvatga ega deymiz. Lekin ular hozirgi paytda ham shunday bo'lishi mumkin, lekin hozirgi paytda ko'ryapmizki, qaytadan jihozlanish o'rniga, demak, o'sha natijasida demak energiya sarfi ortib ketyapti. Yoki mana masalan ko'pchilik uylarimiz 5-7 yil oldin qurilgan bo'ladigan bo'lsa, ularda ham demak o'sha mana quvvatimiz ko'ryapmizki, borgan sari ortib boryapti. Nima uchun? Xonadonni qaytadan qurgandan keyin yevro remont qilyapti. Unga ko'proq yoritish qurilmalarini qo'yib, demak, chiroyli qilib ko'rkini ko'rsatish uchun elektrdan ko'proq foydalanyapti. Yoki mana masalan hozirgi paytda o'sha uy ro'zg'or plitalari bilan joylashtirilgan mana birinchi o'sha ko'rganimiz rasmda ko'rgan xonadonlar uchun ko'ryapmizki, bu yerda 2-3 kilovattgacha, demak, o'sha bitta xonadon o'rtacha elektr energiyasi iste'mol qilyapti. Albatta bu elektr energiyasi sarfi ortishi bilan nima deymiz, o'sha xonadonlarimizdagi mana shunaqa hali nima deymiz, sarf ortib ketadi. Shuning uchun mana xonadonlarni misol keltiradigan bo'lsak, demak, ko'ryapmizki, mana birinchi uy bo'lishi mumkin, ikkinchi uy, demak, bu yerda shakllarni turlicha qo'ydik. Mana bu nima kam ehtiyoj qiladigan xonadonlar bo'lishi mumkin, ko'proq ehtiyoj qil, ya'ni elektr energiyaga ehtiyojmand bo'lgan xonadon bo'lishi mumkin. Undan ko'proq bo'lishi mumkin. Hozir ko'ryapmizki, mana uchinchi uyimiz, mana birinchi uyimiz bir xonalik yoki kichkina tipdagi xonadonlar bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, demak, ko'ryapmizki, demak, ko'p xonali bir etajli bo'lishi mumkin. Bu yerda uchinchi uyimiz uch xonali, ko'p xonali bo'lishi mumkin. Shuning uchun albatta biz harakat qilishimiz kerak, mana shu xonadonlar bir-biriga teng miqdorda elektr energiya iste'mol qiladigan holat keltirsa yaxshi bo'ladi. Unda nima qilamiz? Demak, biz elektr energiya isrofini kamaytirgan bo'ladi. Loyihalashda albatta mana shunaqa jihatlarni e'tiborga olish kerak bo'ladi. Endi biz shartli ravishda bir xonali xonadon, ikki xonali xonadon degan tushunchani kiritamiz, lekin bu xonaga bog'liq emas, ya'ni shu xonalardagi shu jihozlarga, elektr jihozlarga bog'liq holda albatta tanlaymiz. Mana masalan, mana bunday tipdagi xonadonlarni masalan ko'rishimiz mumkin. Mana ko'ryapsizlarki, hovlisida hamma joyda yoritish qurilmalarini qo'ygan, hali ichkarini ham, tashqarini ham yoritishga mana katta e'tibor berilyapti.
Albatta buna energiya tejamkor lampalar bo'lishgan, lekin hozirgi paytda zamonaviy elektr hisoblash asboblari yordamida bularni ham quvvatini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Nega deganda, mana ertalabdan kechgacha bular yonib turadigan bo'lsa, yoki kechqurun ertalabgacha albatta bu yerda quvvat sarfi ortib ketib qoladi. Yoki mana bunday xonadonlarni misol keltirishimiz mumkin, demak bularda ham, demak o'z-o'zidan shu ayonki demak elektr energiyasi bo'lgan, demak o'sha mana yoritish qurilmalarini qo'yilgan har bir xonadon tepasida hovlining ichida ham xuddi shunaqa demak yoritish qurilmalari qo'yilganda ulardagi demak o'sha sarflar ortib ketadi. Yoki mana bu tipdagi mana boya aytganimizdek mana ikki etajli uylarni ko'ryapmizki, ularda ham demak albatta o'sha yoritishga, demak qandaydir mikroiqlim yaratishga, demak qandaydir komfort deymiz, demak o'sha sharoitni yaxshilashga, maishiy holatlarni yaxshilash uchun albatta katta miqdorda elektr energiya sarflanadi. Bularni e'tiborga olishimiz kerak. Shuning uchun har qanday qishloq mahallalari bo'ladimi, qishloq joylari bo'ladimi, shahar uylari bo'ladimi, albatta uni o'sha o'rnatilgan quvvatlarni e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Agar masalan o'sha o'rnatilgan quvvat kunduzgi o'rnatilgan quvvat hisoblaydigan bo'lsak, demak maksimal quvvatni 0203 demak koeffitsiyentni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Nega deganda, bu xonadonlar albatta borgan sayin demak nima bo'ladi? Jihozlanish borgan sayin o'rnatib boradi. Yoki bu masalan o'sha jihozlangan xonadonlarni jihozlanishini demak mana bunday koeffitsiyent yordamida, ya'ni maksimal quvvatni demak 0.5 koeffitsiyent ko'paytirgan holatda demak e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Bu demak yuklamani o'sishini e'tiborga olgan bo'ladi. Shuning uchun ko'cha yoritishli tizimlarni agar qo'yiladigan bo'lsak, albatta o'sha ko'chalarni yoritadigan tizim qo'yiladigan bo'lsa, unda demak yuklamani albatta e'tiborga olishimiz kerak. Mana masalan, o'sha qishloq mahallalari yoki shaharlardagi ko'chalar, mahallalardagi ko'chalar demak yoritishlarni e'tiborga oladigan bo'lsak, demak eni 20 metr bo'lgan ko'p qavatli uylar o'rtasida demak o'tuvchi hovlilar bo'ladigan bo'lsa, demak ko'chalarni 1 metr kvadrat yuzasida demak nima deymiz, mana masalan o'sha 5 volt amper deymiz, vatt deymiz quvvat. Yoki bitta uy uchun mana masalan bitta binoga 200 vatt, ya'ni yoritishga ta'minlaydi desak, hozir kun to'g'ri bo'ladi. Nega deganda, o'sha hattoki o'sha energiya ekonomni energiya tejovchi lampalardan foydalanganimizda ham albatta bular o'sha ma'lum miqdorda energiyani talab etadi. Shuning uchun mana xonadonlar yoki hovlilar turlicha bo'lishi mumkin. Mana masalan, uylarni ichidagi ko'p qavatli binolar ichidagi uylar bo'lishi mumkin, yoki qandaydir o'sha ko'chalar bo'lishi mumkin. Ko'chalar ham shoh ko'cha bo'lishi mumkin, magistral ko'cha bo'lishi mumkin, yoki ikkinchi darajali ko'chalar bo'ladi. Demak, o'sha yoritishlarimiz albatta yoritilganlik o'sha maydonga bog'liq holda ko'proq, kamroq bo'lishi mumkin. Yoki mana masalan, shaharning joylarida oladigan bo'lsak, kechqurungi o'sha lampalarimiz 100% da yonishi mumkin, keyin 75%, keyin 50% va demak eng oxirida kechqurun mana masalan soat 3-4 dan keyin 25% ga tushadi. Demak, o'sha energiyani tejash maqsadida albatta o'sha svetilniklarning soni kamaytiriladi. Endi o'sha ichki ko'chalarda mana qancha quvvat sarflanadi yoki nasos stansiyasi mana binosini oladigan bo'lsak, nasos stansiyasining hududida demak mana ko'ryapmizki, demak 300 vatt demak o'sha bitta o'sha nimaga nasos stansiyasining binosiga sarflanish kerak. Endi bundan ortig'i albatta ortib ketadi. Ya'ni o'sha energiya sarfida shuning uchun harakat qilishimiz kerakki, mana shu me'yor doirasida elektr energiyasini ya'ni tejash va demak foydalanishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Endi suv xo'jaligi obyektlari, idoralar, nasos stansiyalari bo'ladigan bo'lsa, ularda demak o'sha 150 dan 300 vattgacha demak yuklama olishimiz mumkin bo'ladi. Endi yoritish qurilmasining yillik maksimal yuklamani foydalanish soatlarini hisoblashda, bitta yoritish demak o'sha tungi 1 soatgacha yonib turganda, demak 1700 soat yonishi mumkin. Demak tonggacha yonib tursa 3100 soat yonib turishi mumkin. Demak biz albatta mana shu narsalarga e'tibor berish bergan holda quvvatlarni, demak miqdorini to'g'ri tanlashimiz kerak. Buning uchun kerak o'sha o'tkazish simlarini tanlashda, transformatorlarni quvvatini tanlashda bu katta ahamiyatga ega. Albatta endi o'sha sug'orish obyektlari bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda qancha quvvat sarflanishi, mana bu yerda o'sha iste'molchilarni kunduz kechki maksimum quvvatlarini koeffitsiyent yordamida aniqlaydigan bo'lsak, mana sug'orish 3 kunlar deymiz. Demak bu yerda 80 dan yoki o'sha 0.8 dan 0.8 gacha demak o'sha quvvat koeffitsiyentlarini e'tiborga olishimiz kerak. Endi bu albatta 0.8 deganimiz elektr dvigatelni aktiv quvvat koeffitsienti, demak e'tiborga olinmayapti. Xuddi shunaqa quvvat 100 kilovatgacha bo'lgan demak past kuchlanishi, demak asinxron dvigatel nasos stansiyalari bo'ladigan bo'lsa 0.82 qabul qilinadi kunduzgi va kechkisi. Nega deganda, albatta bu nasos stansiyalarimiz bir maromda ishlash uchun qiymatlari taxminan o'zgarmagan. Nima uchun? Nega deganda, nasos stansiyalarimiz sug'orish nasos stansiyalari bo'lganligi sababli ular sutkani xohlagan paytida bir xil rejimda ishlaydi. Ulardagi demak dvigatellarning koeffitsientlari o'zgarmas holatda qolyapti. Demak mana ko'ryapmizki, 800 kilovatli bo'ladigan bo'lsa, demak bu yerda yuqori kuchlanishi bo'ladi, 6-10 kilovolt demak asinxron dvigatellar bo'lishi mumkin. Demak ulardagi quvvat koeffitsienti 0.86 dan demak past bo'lmasligi kerak. O'shanda biz nima qilamiz? To'g'ri loyiha olgan bo'lamiz. Demak elektr energiyasi isrofini albatta kamayishiga erishgan bo'lamiz. Bu hisob-kitoblarimiz albatta o'sha
Elektr energiyasının asası demək o şey ticar. Elektr ticarkarlıq masalları, elektr energiyasının uzunluqsizliği, transformatorlardan, liniyalardan, başqa qurmalardan uzunluqsiz uzaq müddətli faydalanışını etibarga olgan halda naqliş kerek, amalga oşirish kerek. Endi kuz, keçki və kunduzgi maksimlarını etibarga olgan halda vəcərlərimiz davam görədigan bolsaq, mana ustaxanalar, demək o şey asos stansiyalarını ta'mirlaydigan ustaxanalar bo'lishi mumkin. Yoki suv tozalash inshootlari bo'lishi mumkin, ya'ni suvni o'sha tozalaydigan, tindiradigan qaytadan filtrlaydigan qurilmalar bo'lishi mumkin. Ulardan albatta potensiallari biroz farq qiladi. Ya'ni o'sha nafaqat yerda dvigatel, demak, yerdagi boshqa bir qandaydir boshqa qurilmalar, masalan, suvni bekitadigan, ochadigan qurilmalar ishlatilgan sababli, bu yerda o'sha potensiallari biroz bir-biridan kunduzi va kechkilari farq qiladi. Mana jamoat joylari, idoralar, maktablar, bolalar bog'chalarida ko'ryapmizki, kunduzgi maksimum 0.92 bo'lyapti, kechqurun 0.95. Nima uchun deydi bunaqa? Nega deganda kunduzgida mana masalan qandaydir o'sha asboblardan, tuglardan, boshqa sovchilardan foydalansak, kechqurun yerda nima bo'ladi 0.95 deganimiz, yorqish qurilmalardan foydalanamiz, ularda kalsiy deman, nima deymiz? 1 ga teng, o'rtacha olinganda 0.95 ga teng bo'ladi. Endi bu yerda xuddi shunaqa o'sha uylar bo'ladigan bo'lsa, mana ko'ryapmizki, uylarni demak, yorqishni hisoblagan, demak, o'sha koeffitsientimiz, ya'ni yorqish qurilmalarning quvvat koeffitsienti 1 ga teng bo'lganligi hisobli, o'rtacha quvvat koeffitsienti kechqurunlarda, demak, 0.98 kunduzgidan 0.96 ga teng bo'ladi. Albatta bu holatlar o'zgaruvchan, lekin shuni harakat qilishimiz kerak shu doirada ishlatish kerak. Endi 3 fazali iste'molchilarni loyihalash sohasida gapiradigan bo'lsak, 3 fazali iste'molchilar asosan 3 fazali elektr dvigatellar haqida gap ketyapti. Lekin 3ta fazada ishlovchi qandaydir isitish qurilmalari bo'lishi mumkin. Demak, bular katta quvvatli bo'lishi mumkin. Ulardagi quvvat koeffitsienti demak nima bo'lishi mumkin? Kattaroq qiymatlarga ega bo'lishi mumkin. Shuning uchun albatta o'sha quvvat koeffitsientlari aktiv quvvat koeffitsienti ishlashi mumkin, reaktiv quvvat koeffitsienti ishlashi mumkin. Ularni albatta e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. O'sha elektr tizimlari loyihasida har bir o'sha tarmoq bo'yicha, demak, elektr iste'molchilarini yuklamalarini bilishimiz kerak bo'ladi. Nega deganda, har bir feeder deymiz yoki har bir o'sha 3ta fazali tarmoqdan ta'minlanuvchi qurilmalarni albatta nimalar ekanligini bilishimiz kerak, ulardagi o'sha qandaydir qurilmalarni ijarani bilishimiz kerak. Albatta hozirgi kunda ko'pchilik qurilmalarimiz modernizatsiya qilinyapti, qatatdan jihozlanyapti, yangi-yangi energetijamkor qurilmalardan, uskunalardan foydalanamiz. Bular ham o'z navbatida nima deymiz, o'sha quvvat koeffitsientini oshirishga, elektr energiyasini tejashga imkon beradi. Bulardan biz albatta kengroq foydalanishimiz kerak. Demak, kelajakda o'sha yuklamalarni bilishimiz uchun demak nima qilishimiz kerak? Bu qurilmalardan ko'proq foydalanishga albatta e'tibor berish kerak. Odatda o'sha loyihalardagi obyektlarni yuklamani hisoblashda har bir bino, obyekt, aholi turar joylari yoki o'sha iste'molchilarning yuklamasini alohida hisoblashimiz kerak. Demak, bilgan holda anaqada hisoblab, ularni demak nima qilishimiz kerak? Koeffitsientlar, ya'ni bir vaqtda ishlash koeffitsienti deymiz yoki yopishish koeffitsienti deymiz. Demak, koeffitsient одновременности deb ustida aytadigan bo'lsak, demak bir vaqtda ishlash koeffitsientlarini e'tiborga olgan holda ularga ko'paytirgan holda demak olishimiz kerak bo'ladi. Demak, o'sha binoda, demak yoki boshqa o'sha qurilmalarda albatta o'sha kunduzgi va kechki yuklamani alohida hisoblash kerak. Nega? Nega deganda bir xil obyektlarimiz faqat kunduzgi rejimda ishlaydi. Mana masalan maktablar, institutlar, bog'chalar faqat kunduzgi rejimda ishlaydi. Lekin qandaydir korxonalarimiz bor, mana masalan ko'cha yorqishlari bo'lishi mumkin, yoki zavodlarning qandaydir sexlari bo'lishi mumkin, yoki xonadonlar ko'pchilik holatlarda kechki rejimda ishlaydi. Buni albatta e'tiborga olgan holda koeffitsientni ko'paytirgan holda hisoblashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bu yerda mana o'sha kunduzgi va kechki, demak, yuklamani hisoblashda endi bu yerda to'la quvvat olamiz. Nima uchun? Xonadonlar uchun hozirgi paytda xonadonlar bo'yicha ham to'la quvvat olishimiz kerak. Nega? Nega deganda, xonadonlarda oldin faqat uchib, ya'ni o'sha elektr xonadonlik, sovutgich shunga o'xshagan narsa ishlatiladi. Endi hozir mikroto'lqinli pechlar, boshqa qandaydir o'sha ro'zg'orbob asboblarimizni bir xillari reaktiv quvvatda ishlaydi. Albatta ularni demak to'la quvvatda olishga majburmiz. Nega deganda, aralash bo'lib qolyapti ularga. Shuning uchun bu yerda shularni e'tiborga olgan holda demak, mana quvvatlarini yopishtirish koeffitsientini demak ko'paytirgan holda topishimiz kerak bo'ladi. Kechkilar uchun mana bu yerda ST deganimiz tungi deymiz yoki kechki, demak o'sha holatlarda ham xuddi shunaqa, demak o'sha nima deymiz, qiymatlardan foydalangan holda hisoblashimiz kerak bo'ladi. Endi bular nimani anglatishini men bu yerda yozib qo'yganman. O'ylamay o'qib o'tirishim shart emas. Sizlar demak albatta e'tiborga olasizlar. Faqat yuklamalari 4 va undan ortiq farq qiladigan iste'molchilarning yuklamasini albatta jadval shaklida foydalangan holda demak hisoblashimiz kerak bo'ladi. Albatta kunduzgi yuklamalar va tungi yuklamalarni hisoblashimiz bu o'z navbatida hisoblarni to'g'ri boshqa imkoniyat beradi. Mana iste'molchilarning soniga qarab biz nima deymiz? Yopasiga ishlash koeffitsientini demak mana bunday holatlarda nima qilyapmiz? Keltiryapmiz, chiqaryapmiz. Mana masalan 11dan 5gacha, 16dan 20gacha bo'ladigan bo'lsa, demak koeffitsientlarimiz albatta berilgan. Mana shu koeffitsientlardan foydalangan holda biz nima qilamiz? Iste'molchilardan foydalanamiz. Yoki mana masalan
Şu adli kılıp etkilerimiz, yapasını şikayet edin, hesabla etkilerimiz, demek umman, istimacılarımız, bana mesela kandaydır, esbirimiz olan, S2'miz 9 kilovolttan beri bo'ladigan bo'lsa, ikkita iste'molchilarni tashkil topgan bo'lsa, demak umma yig'indisi, masala 16, demak kilovolt amper bo'ladigan bo'lsa, demak buni koeffitsienti, demak 0.84 bo'ladi. Nima uchun? Nega deganda, bu yerda ikkala iste'molchimiz 10 ta va 9 ta, demak bir paytda o'zida 10 kilovolt amper bo'lmasligi mumkin. Demak, kamroq bo'lishi mumkin. Demak, ikkalasini qo'shganimizda koeffitsientni ko'paytirganimizda u 0.84 ni beradi yoki teskarisi 16, demak shuni qiymatli. Mana 19 ga borganimizda 0.80 Tövbe demek, yukası geçiriş kafsindim beri. Bu kafsindilerimiz elbette hesap kitablarını asanlaştırış ve aynıklığa eriş için demek yardan beri. Çünkü elbette bana yukası geçiriş transformatörler arkalığına diyemse, elbette bir yere kıymetleri verilgen, kendi yarışma almaklarını verilgeniz, bunlar da cadvallardan faydalanan halde demek bunlardan, demek diyem elbette hesap kitablarda faydalanışız mümkün bunları. Demek işte termaklarının hesaplaş tartıbları da verilgen. Demek bana bir transformatörler patsansiyası için, 10-14 patsansiyası için demek görüyemiz ki bana kunduzgini keçki bölgendeki kıymetlerini alıyemiz. Demek bir yerde uşa ediyemiz ki yani uşa kosin sini kıymetlerini topladıgemizsek demek es kunduzgini yok p kunduzgini p tungi yok keçki bölgemiz. Demek bana mesela kıymetlerini örneğin bir işten 0.35 bölgemizse kunduzgi aktif podcast'ın münge teng keçkisi demek mamunge teng deyip demolamızı bu hesap kitablarda demek uşa anıklıklarga iniş için hesap kitabını asanlaştır. Şu elbette aktif podcast'ın topuştu etibar kalan. İndi kuşlanışta 6, 10, 35 kere 6 liniyalar yüklemeni hesablaştı. Elbette cadlardan faydalanan yakışırak. Bilerdiyem, demin yapas geçiriş kaybisiyetinden faydalanışımız gerek verir. Bana mesela iki de istimalçı bölgemsi, tepelerimizden iki de, sonra iki de bölgemsi, 0.9 geteyim, üç de bölgemsi, 0.85. Demin için domlu transformatörlerden iki de 0.9 geteyim digen saval doğuluşu tabii. Ne gedigen de, transformatörler kunduzu ve keçesi demek bir maranda işleydi digen saval görüşüm gün. Peki biz şu etibar başımız gerek ki, ikide transformator bu gönlük sağlı. İkide transformatorimiz demek tuğluk yüklemasında işleyici mümkün. İkincisi ise yarım yüklemasında işleyici mümkün birinci sağlı. İkincisi demek kendi transformatorimiz asosiy bölüp uzağa işleyici mümkün. Ve demek ikinci transformator rezerv yani zahire bölüp bunu dam verişimiz mümkün ve tamirleş işleme başımız payıdı demek ikide transformatoru uçuramız. Çünkü ulardaki hepsinin elbette uzgaradı yani bir vakte işlemesi mümkün. Yoki uchta transformator bo'ladigimizda demak ikkita transformator ishlab turib, uchinchisini ta'mirlash, eksploatatsiya qilish, sinash va hokazo deb profilaktik sinovlar o'tkazishda ma'lum vaqtda demak nima qilishimiz mumkin? Period deymiz, tanaffus berishimiz mumkin. Shuning uchun koeffitsientlarimiz albatta mana shularni evaziga o'zgara borishi mumkin. Endi tipolar soni qancha ko'p bo'lsa, tanaffuslar soni ham demak shu transformatorlarda ko'proq bo'ladi. Endi kuchlanishi masalan turcha bo'lgan transformatorlarda quvvat koeffitsientlarini qancha olishimiz kerak deganda qiymatlarni mana filtr qo'yganmiz, demak mana masalan 0.97, 0.95 va hokazo bo'lish kerak. Kunduz kechkilarimiz qancha bo'lish kerak, bu ma'lumotlar berilgan. Albatta, hisoblashda biz mana bu yerda mana o'sha aniq ma'lumotlardan tashqari jadvallardan yoki o'sha egri chiziqli logaritmik chiziqlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bunda foydalanishda mana kuchlanish 0.4 kilovolt liniyalardagi yuklamani, demak o'sha jamlash hisobida oladigan bo'lsak, demak yuklamalarimizni jamlaydigan bo'lsak, mana masalan bu yuklamani o'sha to'la quvvat yuklamasi bu ise neçe saat işlemişim, hani mesela 24 saat işledikten bu ise demek bunlardaki yüklemanı, bana falan faras kılalımız ki 3 kilovat bölgemi yok, 10 kilovat bölgemi, demek onu nüme kılalımız neçe saat işlemişe kadar bana kıymetlerini verdim tapağımızda 2 kilo nokta kesişkence öden tapağımızda, demek nüme kılalımız kıymetlerini anak oluşumuz mümkün bölgemi. Şimdi kuşlanış 0.4 kilovatı bölgemi bir liniyelerini, demek yüklemanı nanogrammamız, şimdi bana kuyruğumuz ki bu şey kuvvetler miktarı artıp geçişi mümkün, demek kançadır kan kuvvet bölüşü mümkün. Demek vaxtdan o'zgarishi mumkin, shunga qarab demak nanogrammadan foydalanish orqali demak biz nima qilamiz? Bu o'sha qiymatlarni topishimiz mumkin bo'ladi. Endi kuchlanishi 1.35, 6-10 kilovolt transformatorlar potensialni yuklama hisoblashda ham demak nanogrammadan foydalanish qulayroq, ya'ni osonroq bo'ladi. Ma'lumotlarni taxminiy olamiz, bu yerda ham shu quvvat koeffitsientlarini hisoblashda jadvaldan foydalanamiz. Demak hisoblashda ma'lumotlardan foydalanamiz va demak shu bilan bir qatorda mana bu yerda kuchlanishi 6-10 kilovolt transformatorlardagi ana nanogrammalardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Transformatorlarning quvvatlarini keltiramiz. Demak, o'sha qandaydir quvvatlar miqdorini bilgan holda, demak, nuqtalar necha soat ishlaydi, qiymatiga qarab demak nima qilishimiz mumkin? O'sha transformatorlarni ishlash qiymatlarini bilishimiz mumkin. Mana shu nanogrammalarimiz xuddi shu holatlarni topishga yordam beradi. Yoki o'sha yopishtirish koeffitsienti yordamida, demak, o'sha maksimal yuklamani foydalanish vaqtiga bog'liq holda topishimiz mumkin bo'ladi. Mana masalan, nasos stansiyalarida yoki boshqa qurilmalarda maksimal yuklamani foydalanish degan tushuncha bilan, demak, hisoblanadi. Mana masalan, qandaydir turar joylar bo'ladigan bo'lsa, 1100 soat ishlaydigan bo'lsa,
işləb çıxarsa obyektlər, demək saatlar bir təqdim belə deyəmsə, əlbəttə o şey maksimal yükləmədən faydalanış vaxtını mən şu T-qə bağlı qaldı, demək quvvətlərin qəbul qılışını mümkün belə. Məsələn 10 kilovolt keçir, yox 20-dən 30 keçir və hakazə, demək o şey hesabı maksimal yükləmə mənimdə qiymətlər əsaslı tanlaq olunuşu mümkündür. Demək biz mən şu məlumatlardan faydalanan halda hesab kitablarına abaşını mümkün belə. İndi su xoca ilə qəbiklər deyəndə mənə məsələn köpçülük halada mənə əsas stansiyalarını göz aldığımız, kilitirişimiz gerek olur. Mənə məsələn görəyəmiz ki, 3 da asinxron dvigitilmən cihazlanan, asinxron dvigitilmənin quvvətləri mənə məsələn 10 kilovolt bölüşü mümkün, kilovolt bölüşü mümkün, yox ki 50 kilovolt bölüşü mümkün, demək bunlar paralel halatda işləşir mümkün, yox ki alahid-alahid işləşir mümkün, demək mənə dvigitillərimiz əlbəttə nasos agregatları yordamda suni uzatışı xizmətlər. Əlbəttə bu işə nasos stansiyalarımız mənim deyim mənə yangın xafıqa işlətilərgən nasoslar qızıldan bu elgəmsi, demək bunlar yangın xafıqa möcəllənən nasos stansiyaları belə. Bunlardan da demək ki, katta basınlı hazırlıq üçün mənə barometr kameralar qoyulğan. Bu nasoslarımız mənə şu hələ suunu sorub, demək nima qıladı? Mənə bu turbalar arxalı demək şu katta basınlı suunu yetkizib verir. Yox ki, mənim də ekipdəki nasos stansiyalarına biz kuzatışımız mümkün olar. Albatta bunların hər biri öz demək o vəzifəsinə məxsus oldu. Demək nima qıladı? Bizə xidmət qıladı. Demək o işlətişdə biz demək bunlardan faydalanırıq. Albatta mən öyləyəm ki, bugünkü maruzamız qızqarlı böldü. Sizlərdə təbii ki, suallar toxuluşu mümkün. Demək sizlər mənə elektrik tizimlərlə ağlaş fəndən başlıqdan faydalanışınız mümkün. Yəki mənə şu fanımızın modul materiallardan faydalanışınız mümkün. Yəki bu məsələ mənə şuna slaydlardan faydalanan halda, internet tarmaqlardan faydalanan halda, özlərini qızdırgan bəlçə suallarına cavab tapışlar mümkün bələ. Mən öyləyəm ki, bunların hamısı demək sizlərgə o şey bilimlərin bayçıdır, yordan verir. Mən gələr suallarınız bələr gəməsən, mən özüm koordinatlarımdan keltirib qoyuldurdum. Demək sizlər telefon arqalı bağlanışınız mümkün, yox ki, məsələn, telegram arqalı bağlanışınız mümkün bələddə, demək ki, mənə, məsələn, elektron adresimini keltirib qoyacağım mən, demək, deyirdə, görəyətlər ki, mənə şu suallar, məsələlərdən faydalanan halda, mən bilən deyim, olun, sizlə bağlanışınız mümkün bələ. Maruzamız tugadı, etibarlarınız üçün kəttə rəhmət, mən öyləyim mən ki, sizlərgə maruzamız maqul buldu. Xoş, kələsi dərslərimizdə, üçləşkünçə, xayir, salamat bölünlər.